bitta odamga bitta sotish mumkin bitta odamga ikkita uchta to'rtta beshta işte sotish mumkin ko'p sotish mumkin endi o'ylashimiz kerak qanday qilsam nima faktorlar ko'p sotishga ta'sir qiladi bitta emas ikkita uchta ko'p sotishga ta'sir qiladi mana bu faktorlar osha bitta emas nima ko'proq sotishga ta'sir qiladi birinchisi misol uchun sotuvchilarni bilim mahorati agar misol uchun u sotuvchini bilimi yaxshi bo'lsa u ko'proq sotishga qobiliyat bo'ladi to'g'rimi oddiy sotuvchidan ko'ra tovar assortiment sizda oqy ham bor qorasi ham bor yashili ham bor yoki boshqachasi ham bo'lsa uni ham buni ham taklif qilsa ko'proq sotish mumkin yoki bitta olmoqchi edi lekin ikkita olsa uchinchisi tekin degan narsa aksiyangiz bor avtomatim nima o'rtacha chekka ko'proq sotishga ta'sir qiladi sizda sistema loyalnis o'rnatilgan avtomatom sizni o'rtacha chek oshishiga yordam qiladi ya'ni bitta olsangiz qanaqadir keshfek bor ikkitasi undan ham keshfek oshadi sotuvchilarni yana nima motivatsiyasi motivatsiyasi o'rtacha chekka qaratilgan bo'lsa ki o'rtacha chekka oshirishga qaratilgan bo'lsa обяа bitta kelgan mijozga nima qiladi faqat bitta olganiga qoniqmaydi ikkinchisini ham uchinchisini ham o'zi olgan bo'lsa bizda misol uchun o'ziga parfumeriya olsa keyin nima qiladi ayolingizga oling qizinizga oling onangizga ham oling deb taklif qiladi yoki parfumeriya olgan bo'lsa diuzorni taklif qiladi moshinasiga taklif qiladi avtomatim kerak bo'lsa olishi mumkin o'rtacha chekka ya'ni bitta odamga bitta emas ikkita uchta narsani sotishga ta'sir qiladi motivatsiya doimiy nazorat o'rnatish sotuvchilarni постоянны контролda bo'lsa haqiqatdan hammaga taklif qilyaptimi yo'qmi telefon o'ynab o'tirmayaptimi har bir kelgan mijozga to'g'ri taklif beryaptimi yo'qmi uni nazorati bo'lsa avtomatim o'rtacha chek oshiga ta'sir qiladi sotuv rejasini borligi plan prodajа bo'lmasa o'rtacha chek oshmaydi kuniga ikki million qilish kerak o'nta mijoz kirdi yuz mingdan savdo qildi bir million bo'lib turibdi lekin rejani bajarish kerak nima qiladi kelgan o'n birinchi o'n ikkinchi mijozga ikkita uchta to'rtta narsani sotib planni bajarishga harakat qiladi motivatsiya bo'ladi o'shaning uchun o'rtacha chekni oshishiga bevosita ta'sir qiladigan yana faktorlardan eng kattasi sotuv rejasini borligi sotuv reja bo'lmasa o'rtacha chek oshmaydi chunki planni bajarish uchun harakat qiladi nima dop prodaja qilishga kompaniyaning mashhurlik darajasi agar kompaniya mashhur yuqori bo'lsa u ortiqcha takliflarsiz ortiqcha misol uchun harakatsiz ham o'zi olishi mumkin unisini ham ber bunisini ham ber bunisini ham olaman deb o'zi aytishi mumkin ishonmaydigan qancha mashhurlik darajasi past bo'lsa uni ishontirish kerak oldin bittasiga keyin ikkinchi uchinchisini olishga ko'proq harakat qilish kerak bo'ladi chem mashhurlik darajasi kam bo'lgan kompaniyaga nisbatan qo'shimcha servislar dastavkasi bor uyga olib borib beraman desa misol uchun просто qo'l bilan ko'tarib ketadigan narsa olmoqchi edi dastavka ham bor o'zimiz olib borib beramiz degandan keyin servis qo'shimcha ko'rsatgandan keyin nima bo'ladi qo'shimcha mahsulotlarni olish imkoniyati bo'ladi